Yotdi. Yotdi. Alo. Yaqinlashib qoldingmi? Aka, mana bir 15 minut, ey, 10 minut, xudo xohlasa. Yoki 5 minut tuzog'i. Ana ko'chaga chiqib turibsiz, mana. O'taveradi, ha, bizning kreslo. Haydaverasiz, aka. Bo'ldi, haydang. Soat ham 1 bo'lib ketibdi. Xudo xohlasa, ota onalarini tug'ilgan kunlariga padarga qilibdilar. Hammamizga nasib qilsin. Kim kechasi soat mana 12mi, 1mi kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Bismillah. Xudo xohlasa, aka.